6 yildan beri IT bilan shug'ullanib kelaman. Shundan kelib chiqib, o'zim qilgan xatoliklar va muvaffaqiyatlarim bilan bo'lishmoqchiman. Birinchi xatolik: sohadagi yo'nalishimni topish uchun ko'p vaqtim ketib qolgan. Sekin sekin hamma yo'nalishda o'zim sinab ko'rdim va oxiri mana bir yil bo'lyapti o'zimga qiziqqan, o'zimga kerakli bo'lgan yo'nalishni topganimga. Ikkinchi xatolik: IT sohasiga kirganimdan keyin kechalari ko'p o'tirardim kompyuter oldida, qorong'ulikda. Buni natijasida sog'lig'imga ko'p zarar yetgan, ko'zim nuri pasaygan. Maslahat bergan bo'lardim sizlarga: ishlaringizni reja bilan qilganingiz o'zizga foyda, me'yorni unutmang. Uchinchi xatolik: til o'rganishni sal kechroq boshlaganman. Sizlarga maslahat bergan bo'lardim, xorijiy tillarni hozirdan o'rganish boshlasalaringiz, kelajakda o'zlaringizga foyda bo'ladi. Ana endi yutuqlar haqida gaplashamiz. Birinchi yutug'im: hozirda o'yin yaratish yo'nalishidaman. Ba'zi bir o'yinlarda serverlarim bor. Serverlarim kundalik xarajatlarimni qoplashga yetadi hozirda. Ikkinchi yutuq: ko'p loyihalarda qatnashganman. Bulardan eng asosiysi 1 000 001 dasturchi, undan sertifikatim bor. Ko'p loyihalarda qatnashish bu sizga ko'proq tajriba, ko'proq do'stlar va ko'proq g'oyalar beradi. Uchinchi yutug'im: o'zimga bo'lgan ishonchim ortdi, kelajakdagi rejalarimni tuzish boshladim va maktabni tamomlagach Germaniyada o'qimoqchiman. O'zim bilan bog'liq bo'lgan tajribalarni siz bilan bo'lishdim. O'ylaymanki, bu sizlarga foyda keltiradi. Kamchiliklar uchun uzr so'rayman.